Buncha narsa qo'shib, то есть mana bunaqa setli qilib kafe nimadan foyda qiladi deb ko'pchilikda anu so'rov yonadi. Do'stlar, kofta set, danar set 75 ming so'mdan, qaranglar. Muncha ko'p narsasi bor. Buni oldida desanglar hayron qolish mumkin, to'g'risi, lekin biza kamroq o'zimizni foydamizni o'ylab, ko'proq mijozlarimizni manfaatini o'ylab chiqdi, to'g'risi. Ko'p takliflar bo'ldi. O'shanga mayli. Главный, mijozlarimiz mazza qilsin. Sekin-sekin to'lyapti odam. O'shanga eng qizig'i bu, do'stlar. Danarni qaranglar. Danarni ko'ryapsizlarmi? Kattaligini qaranglar buni. Nimaga danar katta ilinadi? Chunki mazali bo'lgan sari kattalashib boraveradi-da. Chunki iste'mol qilinadi. O'shanga hammani kutamiz. Tishqani.